Assalomu alaykum. Mening YouTube telekanaliga sozlanganlar, omon-omon dasturining doimiy muxlislari. Tongingiz xayrli bo'lsin. Biz a'lo kayfiyatda dasturimizning navbatdagi sonini e'tiboringizga havola etishga shaymiz. Buguningiz mazmunga to'la bo'lsin. Assalomu alaykum azizlar, qalbi quyoshlar. Omon-omon dasturida xush ko'rdik. Erta tongdan uchovlan uyg'onib, siz azizlarning kayfiyatingizni ko'tarish uchun mana studiyaga ham yetib keldik. Bugun 18-oktyabr, Murodbaxsh chorshanba. Assalomu alaykum, ona vatanim. Assalomu alaykum, Samarqandli qalbi qaynoq yurtdoshlarimiz. Ishonchimiz komilki, bugun sizda o'zgacha bayramona tong otdi. Chunki bugun Samarqand shahri kuni. Aynan 1996-yilning 18-oktyabr sanasida Sohqiron Amir Temurning 660 yilligi yubileyi arafasida Samarqand shahri Amir Temur ordeni bilan taqdirlangan. Va shu kundan boshlab, ya'ni 18-oktyabrdan boshlab Samarqand shahri kuni katta bayram sifatida nishonlanadi. Alohida ta'kidlab o'tish kerakki, aynan shahar kuni arafasida Amir Temur nomidagi madaniyat va istirohat markazida Samarqand haqidagi so'z xalqaro maktublar festivali bo'lib o'tadi. Bunda esa o'z-o'zidan qo'shni davlatlardan shaharga tabrik qutlovlari, o'ziga xos nomalar taqdim etiladi va tanishib chiqiladi. Xabaringiz bo'lsa, 21 asr boshlarida shahar UNESCO'ning umumjahon merosi ro'yxatiga kiritilgan va unga ko'ra Samarqand madaniyatlar chorrahasi nomini olgan. Olamga yuz tutgan, kelajakka bo'y cho'zgan Samarqand bugun bayram og'ushida. Erta tongdan karnay surnay sadolari barchani bayramga chorlamoqda. Ana shu sadolar Omon-omon studiyasiga ham yetib keldi. Azizlar, demak, qarshi olasiz, milliy soz ustalari Navo karnay surnay ansamblining bayramona taronalari barchamiz uchun jarang sochadi. Marhamat. Rahmat, baraka topinglar. Aynan mana shu ijodkorlarimizning o'ziga xos navolari orqali bugungi bayram kayfiyatini, Samarqand ruhiyatini yanada ko'proq hissetdik, to'g'rimi? Albatta, albatta. Va shu o'rinda eslatib o'tamiz, aziz muxlislar, tomosha qilayotganingiz Omon-omon dasturi va bugungi dasturimizni biz Samarqand shahri kuni uchun bag'ishlaganmiz. Albatta. Va shu o'rinda aytish joizki, ko'plab shoirlarimiz, faylasuflarimiz Samarqand shahri haqida juda ham bir chiroyli ta'riflar keltirishgan. Qalb bog'i. Qarang, qanday chiroyli. Yoki bo'lmasam sharq durdonasi, dunyo ko'zgusi va hattoki yer yuzi ham deb ta'riflashgan ekan. Qarang.
To'g'ri aytas Bahodir. Shunday ta'riflarga, tashbihlarga qaramasdan qandaydir shu shaharni, voqe shaharni go'zalliklarini, boyliklarini tasvirlab bera olmayotgandek tuyulishadi. Chunki Samarqandning madaniy merosi juda ham katta. Sir emaski, o'zbek milliy musiqa san'ati, ayniqsa maqom butun dunyo aqlini lol qilgan. ijrosi bilan, o'ziga xos yo'li bilan, betakrorligi bilan ko'pchilikni maftun etgan va maqom san'at haqida gap ketar ekan, Samarqandda an'anaviy tarzda o'tkaziladigan Sharq taronalari musiqa festivalini alohida ta'kidlab o'tish joiz. 2009-yilda ushbu xalqaro musiqa festivalida g'olib bo'lgan. Xalqimizning hurmatini qozongan, mehnat shuhrati ordeni sohibasi, O'zbekiston va Tojikiston xalq artisti Matluba Dadaboyevani ayni fursat studiyamizga taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ustoz, xush kelibsiz. Shu fursatdan foydalanib sizlarga sog'lik, omad, baxt tilayman. Mana shu ko'rsatuv ilohim bardavom bo'lsin. Uzoq yillar insonlar intiqib kutadigan ko'rsatuv bo'ladi. Rahmat. Aytganingiz uchun bayram muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. O'zingizga. Sizlarimizdan xursandmiz. Sharq taronalari, qolaversa Samarqand siz uchun qadrdon-ku, to'g'rimi? Albatta, albatta. Endi Samarqand deganda nafaqat men, bilasizmi? Biz mana shu milliy yo'nalishda ijod qilayotgan mana hamkasblarim har doim intiqib kutamiz shu narsaniki. Har 2 yilda kutardik. Ana bu yil o'tdi, endi keyingi yilga Sharq taronalariga boramiz deb. Sharq taronalari eng asosiy ahamiyati men o'zimcha shunaqa deb o'ylayman. Menimcha boshqa san'atkorlar ham shunaqa deb o'ylasa kerak. San'atkorlarni bilasizmi, nafaqat chet ellik san'atkorlarni. Mana shu o'zimizning viloyatdagi san'atkorlar, birga o'qib ketgan san'atkorlarimiz va teatr sohasida ishlayotgan san'atkorlar, boshqa anaqada yo'nalishda ijod qilayotgan san'atkorlarni bir-biri bilan bilasizmi, didor. Albatta. Didorlashardik. O'qigan studentlik davrlarimizni eslardik. Bir ko'zlarimizga yosh olib xursand bo'lib, bir-birimiz bilan bir choylar tashkil qilib. Albatta. Endi bilmadim, juda ham maza qilardik. Baxtli uchrashuvlar uchun, ijodkorlar uchun. Rasmlarga tushish deysizmi, bir-birimizdan telefonlarni olishmi, ish qilib insonlarni, san'atkorlarni bir-biriga do'st qilish uchun ham. Friedrich Brusian degan nima? Temir tarixchi xotin, temirshunosda u. Temuriy bobomizni shu qilgan ishlarini, yozgan kitoblar, o'sha kitob yozganlarini bizga bergan. Shu ayol aytadiki, men shunaqa intiqlik bilan kutamanki, qachon shu 2 yil o'tar ekan tezroq men Samarqandga borsam. Va o'sha Samarqandni ali obidalaridan mo'jizaku bo'lsan. Samarqandni o'ziga borsangiz qanaqadir bir ruhingiz ko'tarilib ketadi. Samarqandning mevalarini, anjirlarini, taomlarini. O'sha Brusian aytadiki, shu mana shu mevalarni yeyish uchun ham kelaman. Avvalambor endi albatta o'zining ishi bilan keladi va o'sha ziyorat qilib bozorlarni aylanib mazza qilaman. Juda ham mana shu menga 2 yilda yetadi. Shu Samarqanddan olgan anaqam ozuqalarim va o'sha mehrlari. Ha, meh. Shunaqa derdilar. Albatta, dunyoning barcha nuqtasida o'sha sizu biz tanigan mevalar bordir kuya, lekin u tam hamma joyda topiladi. Bizning yoshimizda. Aynan, siyob bozordagi mevalar boshqa viloyatda yo'q. Haqiqatan. Keyin kiyim-kechaklarimiz ham ular mahliyo bo'lardi, mahliyo bo'lardi. Samarqandning o'zini milliy liboslaricha har bir ko'chada ayol-qizlarni ko'rsangiz, hammasi chiroyli ko'ylak lozim. Qaramasa ilojiz yo'q. Juda chiroyli liboslarda. Hozir quyidagi fikringizda Sharq taronalari katta musiqiy festivali haqida so'z ochdingiz. Endi bilamizki, aynan ushbu festival jahondagi nufuzli bo'lgan san'at anjumanlarini bir qatoriga kiradi va aynan Samarqand u yerda o'zini qanday bir roliga ega deb o'ylaysiz? Avvalambor turizm shahri deb tan olingan Samarqand. Turistlar kelgan, uni yana ko'rgisi keladi. Shunaqa sinchkovlik bilan uni obidalarga kirib, rasmlarga olishadi, ushlab ham ko'rishadi, nima qilingan ekan bu? Qanday qilingan? Qandan qilingan ekan, qiziqishadi. Keyin o'sha nima qilib o'sha obidalarni nima qilib yurganda hattoki shunaqa gap eshitganmizki, bular suvlar qayerdan kelib qayerga ketadi. Shu darajada yomg'ir yoqqanda yoki boshqa kanalizatsiyalar to'g'risida hamma nimasida Temur bobomi qilgan ishlari, butun nima desam ekan, bir mo'jiza yig'ilgan shahar, mo'jiza shahar. Ansambl. Ansambl, ha.
o'sha ziyoratgohlarni har bittasiga kirganda ular meni o'ylaymanki hali ancha muncha o'ziga kela olmasa kerak. Albatta. Bizi san'atimizni eshitganda ular maftun bo'lishadi. Maftun ham gapmi, sel bo'lib oqib ketgan. Sel bo'lib oqishadi chunki bu qanaqa asarlar ijro etasizlar. Chunki endi ko'p mana san'atkorlar qatorida men ham ko'p mamlakatlarni kezib kelganman. Ularni bitta beradigan savoli shuki sizlar shuncha ovozni qanaqa ishlatasizlar, sizlarni asaringlar juda ham oldin pastdan boshlanib, keyin juda ham cho'qqiga chiqib ketadi, avjiga chiqadi. Ular ana shunga juda ham qoyil qolishardi. Chunki chet ellarda ko'pincha bir oktava, yarim oktava ovoz bilan, ha, shuni ularda o'zi bizda esa 2 oktava kam deng. Ha, shu usul bo'lsa bo'ldi. Hali bizda hali chapani qilib aytadiki, shu avjiga chiqmasam biqinim chiqmaydi deydi. Har bir biqin chiqsin endi. Ha, doğru biqin oyog'ingizdek sel bo'lib oqadi dedingiz. Ya endi jo'na qilib biqin chiqa olmaydi. Endi shu yoshda sel bo'lib oqaylik. Endi yoshlarni oldida anaqa ozgina nima deydi. Hayajon bosyapti sizni oldingizda. Yo'q, yo'q. Shaftaronalar o'sha 2009-yil qatnashganimda katta ashula bilan qatnashganman. Hozir shundan bir nima deydi, misrami. Demak, 2009-yildagi shaftaronlarni birgalikda eslaymiz hozirgi ijro orqali, ya. Marhamat. Qani endi yosharib qolsam edi. Mayli, shunisi ham. Yosharasiz, studiyamiz shunaqa kuch qudrati bor. Ilohim, ilohim. Ey dilbari jananım, ey çehresi tabanım, ay aşıkları hayra nima yoray yo'q toqati hijron nima davo ayla yo hoy yoray rahmat rahmat bo'larman rahmat haqiqatan ham ko'zni yumib eshitsak shak shubhasiz o'sha oq qora kadrlarga qaytdik o'sha paytlar va insonlar sharq taronalari shu insonlarimiz karvonlar oho qancha hozir ko'z oldimizda tariximiz gavdalandi juda ham to'g'ri mana meni ham ko'z o'ngimda shunaqa narsalar paydo bo'ldiki o'sha yerdagi muhit o'sha nimada biz tillaqoridan sahna qilishgan edida chiqib kelardik. Endi shu pastda o'tirgan shinavandalar butunlay boshqa konsertda o'tirgan shinavandalardan farqi bor edi. Chunki har xil millat o'tirardi. Va bizning san'atimizga haligi nima deydi, lol qolmasdan iloji yo'q edi. Har bir chiqishimizda o'sha xilma-xil mana maqom yo'lidagi qo'shiqlar, katta ashulalar deysizmi, lirik qo'shiqlar, xalq qo'shiqlari shularni ijro etganda ular aytdimu, sel bo'lib oqib, ana shundoq o'tirganicha xayol surib ketardi. Va men o'ylaymanki, mana shu bizning ovozimizni o'shatda 2003-yil agar imkoningiz bo'lsa, o'shani bir ko'rsatsanglar, sizlar ham o'shanga nima bo'lardinglar? Amin bo'lardinglar. Jonli ijro bo'lmagan hech. O'sha u katta bir registon nimasida, maydonida mumkin emas edi, chunki shamoli bor o'zini. U shamolda ovozingizni shamol uchirib ketib qoladi. O'zi biz san'atkorlar nozik bo'lamiz, ozgina shamol bo'lsa yo bir ozgina sovuq bo'lsa darrov tomog'imiz og'rib qoladi. Lekin biz rahmatli joylari jannatdan bo'lsin, buyuk rejissyor, buyuk inson Bahodir aka Yo'ldashev. Bu insonni juda ham ko'p mehnati singan. Biz har doim har kuni iloji bo'lsa har soatda eslashga harakat qilamiz. Joylari jannatdan bo'lsin, o'sha insonga borib aytardi, Bahodir aka masalan, men shaxsan aytuvdimda bu
ashulamni o'sha paytda hanuz nomli qo'shig'ini ijro etganman. O'rtasida shu katta ashulasi bor va avji juda baland bo'lgan. Jonli ijro ketyapti. Bu yoqda Abduhoshim aka ali o'zlar ham chaladilar, ham dirijorlik qiladilar chunki bitta parda noto'g'ri ketsa ham bo'lmaydi-da. Ovoz noto'g'ri chiqadi. Chunki eshituvchilarga ham noqulay. Va shamolning bunga ta'siri bor. O'shanda shu ta'siri bo'ladi. Kim Bahodir aka aytdilarki, sizlar hech narsani o'ylamanglar. Şu dualarını okup sahnaga çıkıvurların Allah'ını uzun bir ilahi kuş veredi. Nima bo'ldi? Kutilmagan holda uyardı Mahbuba. Endi bilasizmi Abduhoshimga sahnaga chiqmasa oldin to'xtab qoldimi? Nima bo'ldi? Bir boshqa o'sha sahnaga chiqib qo'shiqni boshlaganingizdan inson qanaqadir hali osmonga uchib ketganday o'zingiz his qilasiz-da. O'zi sahnadaligingizni ham esingizdan chiqarib qo'yasiz. Va bu yoqda shunaqa chiroyli professional musiqachilar Abduhoshimga boshchiliklarida chalib o'tiribdilar. Keyin Matlubaxon, Abduhoshimga qo'rqyapman desam, Matlubaxon qo'rqmang. Agar iloji bo'lsa, menga bitta kichkina yovoyi avjini marhum ustozim Orifxon aka Xotamov qo'shib beruvdilar va unga qo'shimcha qilib Abduhoshim aka aytgan, agar ovozing ishlab qolsa, mana shu pardaga chiqsang, agar zo'r bo'lardi. Deganlarda va o'sha avjini olishga muvaffaq bo'lganimda, shu pastdagi haligi nima deydi, tomoshabinlar qarsak chalib yorgan. Aynan shu kerak bo'lgan o'sha joyga. O'shani Abduhoshim aka mo'ljallaganlarmi, Bahodir aka ham ish qilib, nima deyman, ularning yuzlarini yorug' qilishga Alloh menga yo'l bergan. Yoshlikni qadriga yetish kerak ekan deyman-da. Hozir men o'zim mana shu Nur Sajabiy nomli musiqa san'atida yoshlarga dars berib kelyapman. Aytaman, har doim kamtarim bo'linglar, har doim duo olinglar. O'zingizlardan kattalarni ko'rganda bir qadam orqaga yo'l berish kerak ularga deyman-da. Men o'ylaymanki, hamma ishda ham, hamma sohada ham duo olishda gap katta. Bugungi diydordan biz juda ham xursand bo'ldik. Hamisha o'zbek san'ati uchun, maqom yo'nalishi uchun, shogirdlar uchun san'atimiz rivoji uchun bor bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat aytamiz. Aziz qadrdonlar, biz esa Samarqand mavzusini davom ettiramiz. Turizm qo'mitasi boshqarma boshlig'i, iqtisod fanlari doktori Shuhrat Isaqulovning so'zlariga quloq tutamiz va turizmga aloqador bo'lgan, sayyohlarga yaratilgan Samarqanddagi sharoitlar bilan yaqindan tanishamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, xayrli tong. Samarqandlilarni bayram bilan tabriklaymiz. Samarqand turizm sohasida alohida o'zini o'rnini tutadi. Bir yilda 7 million sayyohchilar Samarqandga tashrif buyuradi. Buning ichida 2 million xorijiy, 5 million o'zimizning mahalliy sayohatchilar Samarqandga borishadi. Oxirgi 6 yil ichida Samarqandda juda ham katta o'zgarishlarni guvohi bo'layapmiz. Misol uchun Samarqand turistik markazi yaratildi. 260 gektar maydonda 8 ta 4-5 yulduzli mehmonxonalar ishga tushirildi. Samarqand shahrida juda ham ko'p xalqaro tadbirlar o'tkazilmoqda. Misol uchun turizm xalqaro tashkilotining 25-chi yubiley sessiyasi bo'lib o'tmoqda. Bunda xorijiy davlatlarning turizm vazirlari, xalqaro tashkilot vakillari tashrif buyurgan. Hozirgi kunda 1500 dan ortiq ovqatlanish shoxobchalari, 480 ta mehmonxona va oila mehmon uylari faoliyat yuritib kelmoqda va 500 dan ortiq gid ekskursavodlar faoliyat yuritmoqda. Har yili turizm sohasi Samarqand shahriga 500 million dollardan ortiq daromad olib keladi va albatta bu mablag'lar aholini farovonligiga xizmat ko'rsatadi. Samarqand shahrida kundan-kunga yangi turistik markazlar, obyektlar ishga tushirilyapti. Konigil etna qishlog'i,
Mana yaqinda ishga tushirilgan Bog'i Baland, Anjirzor ekoturizm yo'nalishida ishga tushirildi. Imom al-Buxoriy kompleksi hozir ta'mirlash jarayonida va har kuni 10 mingdan ortiq sayohatchilarni qabul qilishga tayyor bo'lyapti. Samarqandga borgan odam hech qachon zerikmaydi. Juda ham ko'p turistik maskanlar bor va juda ham mazmunli yaxshi vaqtini o'tkazib kelsa bo'ladi. Yana bir bor tabriklaymiz. Imkon bo'lsa bugun Azizlar, ko'tarib kayfiyat tomonimon dasturi davom etadi. Ko'rib turganingizdek, biz oshxonadamiz. Qarang qanday go'zallik, nozik ne'matlar bilan bugun bizga mehmonimiz oshpaz Abdumannon aka Samarqandcha osh damlab bermoqchilar. Assalomu alaykum. Abdumannon aka, dasturimizga xush ko'rdik. Assalomu alaykum. Ishonasizmi? Palovxon to'rani masalliqlarini o'zi ishtahamizni ochib tashlayapti, to'g'rimi? Albatta. Aynan u Samarqandcha bo'lsa, nimasini aytasiz? Yana zig'ir yog'da. Va shuning uchun ham bularga yaqinroq kelib oldim deb. Zig'ir yog'i men tayyorman deyapti do'stlar. Tutunidan sezyapman. Lekin bilasizmi, Abdumannon aka bugun bayram bo'lganligi sababli butun Samarqand ahlini omon-omonga chaqirib qo'yganmiz. Endi to'g'ri tushunasiz. Qolgan mehmonlarimiz bor, ularni kutib olishimiz kerak, ular bilan suhbatni o'tkazishimiz kerak. Sizga bitta yordamchi qoldirsak bo'ladimi? Bo'ladi, mana. Mana shogirdsiz. Sizda o'sha yaxshi o'rganing. Mana menda boplab iste'mol qiladigan oshni. Yo'q, yo'q, endi tayyorlashni o'rganish kerak. Bugun bayram, Abdumannon aka, Samarqand kuni. Avvalambor sizni bu bayram bilan tabriklayman. Muborak bo'lsin. Bugun hamshaharingiz, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Saidaxonim Ramiyatova kelganlar. Biz ularni hozir kutib olishimiz kerak. Sizlar esa ishni bemalol davom ettirishingiz mumkin. Har ikkingizni bir-biringizga ishonib topshirdik. Bahodir yaxshi o'rganing. Xo'p, bo'ladi. Ustozimizni toliqtirib qo'ymanglar, marhamat. Qani Shahron? Xo'p, Abdumannon aka, nima qiling? Qo'limga kafkirni oldim. Keyingi ish nimadan boshlanadi? Bu endi siz faqat uzoqdan qarab turishingiz kerak. Ha. Kafkirni men o'ynatib turaman. Xo'p, xo'p, qani keling, o'rin almashamiz unda. Ishga kirishamizmi bo'lmasa, ustoz? Albatta, mana boshlaymiz. O'rgating. Voh, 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 voh. Qizib turgan yog'ga piyozni tashladik. Endi Samarqandcha osh odatdagidek tayyorlanadimi yoki mahsulotlarni solish jarayoni ham har xil bo'ladimi? Misol uchun piyozdan keyin nima solamiz? Piyozdan keyin mana go'sht. Go'sht solamiz. Undan keyin yaxshiroq qovurib go'sht solamiz. Go'sht bo'lgandan keyin 4ta sabzidan tayyorlab qovuramiz. Haqiqiy Samarqandcha oshni qanday tayyorlanishini yaqindan bilib olmoqchi bo'lsangiz, albatta ekran qarshisiga qulayroq joylashib olasiz. Biz esa bu jarayonni to'g'ridan-to'g'ri sizga namoyish etamiz. Ketdik, marhamat. Aziz teletomoshabinlar, omon-omon dasturi davom etadi. Biz oshxonadamiz, ko'rib turganingizdek va bizda haqiqiy Samarqandcha osh tayyorlanmoqda va uni qaysi pallasiga kelib qoldik, ustoz? Mana endi xudo xolasa guruchni solish jarayoni keldi. Guruchni solamiz mana bismillah. Guruchni solamiz. Bay bay bay. Mana guruchni soldik. Xudo xolasa mana tagi olovi o'z me'yoriga qildik. Qaynagandan keyin suvini beramiz, xudo xolasa. Xo'p, demak, jarayonni kuzatamiz. Azizlar, va nihoyat oshxonamizda haqiqiy Samarqandcha osh pishdi, Abdumannon aka. Pishdi, pishdi. Qani bo'lmasam oshni yaqinroq olaylikcha, Abdumannon aka. Rahmat. Qani boshlang, ustoz. Sizdan-da siz. Yo, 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 yo. Ye, osh pishirgan odam kattalar. Birinchi mehmondan. Yo, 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 kattalar, kattalardan bo'ladi. Oling. Ha, qani. Bismillah. Mmm.
Bunca kolum şirin bulmasa, bunca şirin aş tayarlamasam, Qoy qop ketaman deb o'zimga ustoz. Rahmat Abdumondan aka sizga minnatdorchilik bildiramiz. Yana bir bora. Endi esa biz navbatni hamkasbimiz Mahmud Gusenovga beramiz. Taniqli rejissyor Ali Hamroyev tomonidan suratga olingan Samarqandda qovun tarovati badiiy filmi haqida ma'lumot beradilar. Marhamat. Assalomu alaykum. Bugun 18-oktyabr Samarqand kuni va kino lavhamizni Samarqandda Qovun tarovati filmiga bag'ishlaymiz. Sentyabr va oktyabr oylarida o'tkazilgan Ipak yo'li durdonasi 15-chi Toshkent xalqaro kinofestivali doirasida tashkil etilgan milliy filmlar tanlovida rejissyor Ali Hamroyevning Samarqandda Qovun tarovati filmi eng yaxshi rejissyor mukofotini qo'lga kiritgan edi. 2021 yilda tasvirga tushirilgan film ko'pchilik ko'nglidan joy oldi. The main splendor of Samarkand is Registan Ensemble. Tanishamiz. Tayyorman. Film Samarkand ko'chalarida, jumladan Amur Timur maqbarasi, Bibi xonim masjidi va Registon ansamblida suratga olingan. Film ijodkorlari uzoq vaqt davomida film qaysi janrda bo'lishini hal qila olishmagan. Film uchun lirik komediya, drama va kino hikoya janri tavsiya qilingan edi. Ammo yakunda film hikoya janri ekanligiga qaror qilindi. Filmni suratga olish ishlari 39 kun davom etgan. Ay bolasi Kızımı kama koş biraz karota. Halk bilip olsa narazı buradı ki asıl. Halkımızı hükümetke karşı kımak. 1984 yılda Hamroyev bilan Vodiylik kelin filmida ishlagan Rifkat Ibrohimov operator sifatida. Rollardan biriga esa Toshkentlik mashhur arxitektor Sergey Sutyagin taklif qilingan edi. Bosh rollarni ijro etgan aktyorlar Muhammad Rafiqov va Sergey Sutyagin afsuski film namoyishigacha vafot etganligi sababli filmni ko'rishmagan. Bundan tashqari filmda o'z ijodidagi oxirgi rolini Baxtiyor Ixtiyorov ijro etgan. Film yakuniga qadar Sergey Sutyagin vafoti sababli uni ovozlashtirish jarayoniga mashhur rossiyalik aktyor Sergey Shakurov O'zbekistonga taklif qilingan edi. Film Samarqand mahallalaridagi oddiy aholi hayoti haqida hikoya qiladi. Jumladan keksa o'qituvchi Asqar ota shahar bo'ylab velosipedda yurib yakka dars beradi. Qahramon qo'shnilar bilan muloqot qiladi, bozorlarni kezadi, me'moriy yodgorliklarni ziyorat qiladi. Rejissyor nafaqat shahar ruhini, balki COVID-19 pandemiyasi davridagi hayot muhitini ham batafsil bayon etgan. Film realizmga e'tibor. 2000 yillik tarix bilan shahar muhitini zamonaviy voqelik bilan uyg'unlashtirgan. Butun filmning leitmotivini Sevara Nazarxonning qo'shig'i, shuningdek rejissyor tomonidan bir necha bor shahar ramzi sifatida tasvirlangan Samarqand noni va qovunlari tashkil etadi. Filmda Nasiba Abdullayeva ijrosidagi mashhur Yor-yor qo'shig'i yangraydi. Yor-yor aytib boraylik, to'y bosmiga yor-yor Rodoq xishirdi, ilga chaqirdi. Bundan tashqari filmda yurtimizning mashhur aktyor va aktrisalari Mukambar Rahimova, Fatima Rajametova, Zulxumor Mo'minova, Shuhrat Umarov, Zuhriddin Rajametov, Olmasjon Soriyev, Nargiza Baqoyeva, Begzod Abdumalikov, Diyoraxon To'ychiyevalar rol ijro etishgan. Qo'l bu yerdan. Qo'l. Para olmaysiz, sovg'a berishsa, o'shandan ham bosh tortasiz. Prezident mukofotini berishibdi. Film nafaqat O'zbekistonda, balki boshqa davlatlarda ham premyera qilindi. Samarqandda Qovun tarovati bu ajoyib rejissyordan mehribon va iliqlikka to'la bo'lgan film. Ko'hna va navqiron Samarqand esa bu filmning yuragidir. Samarqandda Qovun tarovati filmini tomosha qilishni tavsiya qilamiz. Xayr, salomat bo'ling. Mahmud, sizga tashakkurimizni bildiramiz foydali va qiziqarli ma'lumotlar uchun. Navbatdagi mehmonimiz xalqimizning sevimli san'atkori, Samarqand elining erka qizi, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Saida xonim Ramiyatova bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nasrimizni xush ko'rdik. Sizlar ham
Xushvaqt bo'lib yuringlar doim. Bugun bayram Saida opa. Har yili anaga aylanib qolgan o'sha Samarqand kunini bugun ham nishonlayapmiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Samarqand farzandi sifatida sizni chin dildan tabriklaymiz. Haqiqatan ham shu Samarqand farzandiman. Samarqandda bog' shamol rayonida tug'ilganman. Bizi yonimizda PED institut, bu tomonimizda kooperativni, u tomonimizda selxoz. Sal pastroq ketsak Dinamo stadioni. Xullas kelam keyin bu tomonga yursak hamma Registon. Men hali eslayman shu Registon ko'chalarida, minoralarda yoshligimiz o'tgan, ko'pincha o'sha yerlarga borardik. Minorani eng yuqorisiga kim chiqadi deb bir-birimiz bilan bahslashardik. Siz chiqqansiz. Men chiqqanman. Oldin boshqacha bo'lgan baribir. Hozir borsak viqorli Samarqand o'zgacha baribir. Men ham o'zim ham Samarqandlikman, Saida opa. Borganimda baribir yuragim qapqirib ketadi. O'zgacha bir his-hayajon bo'ladi. Samarqandliklar nega viqorli, nega ayollari o'zgacha g'ururli desa, Samarqandda tug'ilishi kerak deyman-da. Bu qanchalik to'g'ri, Saida opa? Haqiqatan ham. Ha. Mana biz hattoki yig'inlarga boramiz-ku, tadbirlarga, yig'inlarga. Mayli, mana xalqimizni yaxshi kunlarda, to'ylarda mana shu samarqandliklar, ayollar san'atkorlarni ham yaxshi ko'radi. Juda san'atni sevishadi, yaxshi ko'rishadi. Lekin viloyatlarga, vodiy tomonlarga borsak, yugurib kelishadi-da. Rasmlarga tushib, gaplashib, yaxshi ko'rganini izhor qilib Samarqandga borsangiz, ayollar mashinada o'tiradi. Uni bilmagan san'atkor, masalan endi biz Samarqandli bo'lganimiz uchun bilamiz. Lekin bilmagan boshqa viloyatda san'atkori borib qolsa, yoqmayapmanmi-kin deb o'ylaydi. Ana shunaqa deb o'ylaydi-da. Viqor bilan o'tirishadi. Nima bo'lsa ham bildirmaslikka og'ir, vazmin bo'lib. Ro'yxush bermaslikka. Ha, ana shunaqa bo'lib. Qoyin. Samarqandda havosi shunaqa-da, Rizondek. Mana meni o'zim, mana Samarqandliklar biz oddiygina, sodda biz. Nima deydi, bemalol hamma bilan gaplashib, suhbatlashib, samimiy biz. Lekin meni o'zimga ham ko'pincha aytishadi-da. Voy Saidaxon, sizni oldingizga borishga, gapirishga bir iymanib turamiz, qo'rqib turamiz deyishadi. Shu nimadir sababi bo'lsa kerak-da. Bu ham o'sha joyning ta'sirida, qaysi ma'noda? Endi men o'ylayman, ko'proq u yoqda har holda podshohlar makoni. Aynan shuni. Ularning ta'siri. Bor ta'siri. Mana Amir Temur bobomiz, Bibixonim, qancha Ulug'bek, qancha allomalarimiz, shohlar, podshohlar o'tgan. Ana shularni bar-bir ham avloddan avlodga o'tadi. Borda shuni ta'siri. Ulardan yuqqan fe'lat bor, deng. Albatta, albatta. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi yuqadi. Masalan, meni o'zim ham Bibixonimni rolini ijro etganimda ko'pchilik Saidapa qaynanalarni o'ynadilar. Endi ko'proq shu qaynanalar komediya janrida o'ynayman, ketay, mamnoqa qaynanalarni o'ynayman. Bibixonimni mendan ko'pchilik kutmagan. Kutmagan. Bosiqlik. Ha. Donishmand. Keyin aman ichimdan u narsa bor. Bor-da. Men qo'rqmasdan bemalol shu Bibixonimni o'ynayman, o'ynay olaman dedim-da. Haqiqatan o'ynadim ham. Yaxshi ham chiqdi. Sen ham tuman og'aga yorabbi, bunga qanday jur'at etding? Bunga qanday jur'at etding? Qanday haqding surdi? Qani sultonimiz oning o'zini aytdi-ku, bibi. Bahona qilma. Bahona qilma. Men uylanmasa boshqa birovga berishadi. Sen ham boshqa birovlar qatoriga kirding-ku. Sen qama. Bibim, nom kum. Uni u rolni ijro etishdan oldin butun Amir Temur avlodlari bilan o'zlari bilan borib, o'rganib, kitoblar o'qib ziyoratlar qilib, tilovatlar qildim borib. Bibixonim madrasasiga kirish kerak deb kirdim. U yoqda ham o'qib, tilovatlar qilib rozi rizolik so'radim. Bilasizmi? Hattoki mana shu Bibixonim rolini ijro etganimdan keyin ko'p tomonlama o'zimda ham o'zgarish bo'ldi. Ruhiyatingizda o'zgarish bo'ldi. Ruhiyatimda mana yurish turishimda odob axloqim, o'zi odobli axloq nima, yana ham kuchaydi. Rolning ta'siri. Rolni ta'siri. Keyin oyoq bu yoqlarda bir o'tirganda, nima qilardik yo
Osha tomonlar tashaldi. Yo, lekin Saidapa baribir qanaqadir donishmandlik sizdan sezilyapti. Saidapa, hech Samarqandga ko'chib ketib o'sha yerda ijod qilgingiz kelganmi? Men Samarqandni juda ham yaxshi ko'raman. Ota-onam, qarindosh hammasi o'sha yerda. Aynan hozir Samarqandimiz kundan-kunga juda ham gullab yashnayapti. Mana Samarqand City qanaqa chiroyli bog'li shahar bo'ldi. Butun turizm sayyohlar shahri bo'lib qoldi. Albatta, shu gapingizga isbot. Bir yilda 2 million turistni qabul qilibdi Boqiy shahrining o'zi. Hozir Samarqandimiz juda ham chiroyli bo'lyapti. Kim kelsa, bahridili ochilib, anqayib, voy, shunchalik o'zgardi deydi. Mana yaqinda bizi festivalimiz, kino festivalimiz yopilishib Samarqandda bo'ldi. Samarqandda bo'ldi. Shunaqa yaxshi kutib olishdi, shunaqa tayyorgarlik ko'rishgan. Endi unga televizorda berishgandir til ojiz ta'riflashga. Bildingiz? O'shanga men aytdimki, undoq o'tirasiz, juda yaxshi, chiroyli, tarixiy, hozir esa hammani og'ziga butun dunyo tan berayotgan shaharda tug'ilibman deb g'ururlanib ham qo'yaman. Ko'chib ketaman degan fikr tug'ilmadimi o'sha payt? Lekin to'g'risini aytsam, Toshkentga o'rganganman. Albatta, farzandlaringiz tug'ilgan. Chunki mana 18 yoshda chiqib ketganman-da. Hozir 66 ga chiqdim. Umrimni yarmidan ko'pi Toshkentda. Men juda ham anaqa ko'pchilik meni ko'rsa, Samarqandlikligimni bilsa, bildi, bilmasa Toshkentlikmisiz deydi-da. Endi Toshkent non shahrida bekorga aytishmagan. Mana shu yerda o'qidik, Jumadlar Ahmedov bilan topishdik. Farzandlarimiz, teatrimiz, muxlislarimiz, qadrdon sabablar ko'p. Ha, juda ham ko'p. Mana kino, teatr hammasi. Lekin albatta tug'ilgan shahringizni ham hech qachon unuta olmaysiz yuragingiz. Lekin oldin Saidapa ustoz oldin non shahri deb aynan Samarqand ham aytilgan. Chunki Samarqandni nonini yegan chumchuq Makkatullodan qaytib kelgan. Keyinchalik Toshkent poytaxt bo'lgandan keyin boyiga qush Toshkentga keldi. Samarqandim ona shahri viqoringdan o'rgilay. Oshiqaro go'zal qizlaringdan aylanay. Endi buni aytmasak bo'l, faxrlanmasak bo'lmaydi. Ey gap yo'q. O'zi Samarqand haqida gaplashish maroqli, lekin samarqandliklar davrasida gaplashish yanada maroqli. Endi Samarqand haqida gap ketar ekan, har bitta viloyatda o'ziga xos shevalar bor. Va bir viloyatda bor so'z boshqa viloyatda butunlay boshqa ko'rinishda. Endi o'sha Samarqanddan kelgan paytlaringizni bir eslang, qaysi so'zlar sizga sarguzashtlarni taqdim etgan? Qo'ying eslatmang. Eslash kerak. Mana masalan, qayerdamiz deyish deyilgan bo'lsa, Samarqanddan kelsa, qida biza. Qida biza. Uni tushunishmagan toshkentliklar nima deyapsan deb. Keyin kelyaptimi, ketyaptimi, moshina, pishak. Kelishi oydinlik kiritib o'taylik. Samarqandda ham har xil shaharning o'zida 3-4 xil sheva bor. Chunki Saidapam eroncha shevaga yaqinroq tilda gapirganlar, tojiklar tojik tilida, chetrog'ida yapti-yapti qilyapman, ketyapman. To'g'rimi? Rayon joylarida. Jek ko'rdingmi degani ham bor. U ham bor. Men haqiqatan ham kelganimda sahna nutqi domlamiz sani ustingda ko'p ishlash kerak. Voy voy bu ki xo'p xo'p deganman. Bizadan keyin Said Muxtorov kelganda, men unda 3-chi kurs bo'lganman shekilli. Said Muxtorov umuman Buxorocha shevada kiyari esimlaydi. Keyin u bilan yo'q yo'q hech kim ishlamayman, yordam bermayman deganda. Endi katta kurslar yordam berardi kelgan abituriyentlarga. Keyin bor Saida bor endi Samarqand. Senga yordam. Seni tushunardi deganlarmi? Xo'p, Said bola ana yoshgina kichkina bo'ylar anaqa bitta nima bilasan o'qib ber desam. Abita sigir bor ekanda, dalaga chiqib ketibdi-da. Tos o'tlarni yeb-yeb kechqurun kelibdi. Ey, menga mundoq rahim qiling, xonadondagilar. Oman chelak va chelak sut beraman. Ey, Xudoyim. Shunda. Voy, endi to'xtadi, deysizmi? Saida, bu haligacha lekin o'zgarmadi, sezasizmi?
Ana shunaqa sheva har xilda. Sheva har xil. Mishmishlarga qaraganda Saida opa, aynan Samarqandda yashagan paytlaringiz o'sha bog'i shamolda to'g'risida bir do'kon bo'lgan ekan. O'sha do'konda hattoki ishlagan ekan savdogar bo'lib. Bu qanchalik rost? Ya rost, rost. Rost. Shu 13-chi maktabda o'qiganman, Beruniy nomidagi. Uni yonida Silxoz instituti, bu tomonda kooperativ institut, ro'parada Gulnora magazini bor. Juda ham eng yaxshi magazinlardan biri edi. O'sha yerda ishlaganman. Juda savdo sotiqni yaxshi ko'rganman-da. Men o'zim o'ylaganmanki, savdo sotiqda ishlayapman, kooperativni ishga kiraman deganman-da. Keyin ham kunduzi ishlayman, kechqurun u paytlar kechqurun ham o'qilardi, zavodchiymi, vechernimi deyishardi, kechqurun. Oqshomgi o'qish. Endi o'sha magazinda ishlab yaxshi ishlaganim uchun kassavi apparatlar chiqib ketgan zamonaviy bo'lgandan keyin meni birta Shirin degan do'konam bilan Toshkentga direktorimiz o'qishga jo'natganlar bir yil Oqtepadagi. Malaka oshirishga. Ha, malaka oshirishga. Ana o'sha yerga kelib men keyin yo'q Samarqandga bormayman. Anaqa kooperativni istgim kelmayman. Men arts bo'laman. O'zingizni keyin topgan ekansiz-da, demak. O'shanda kelishingizni bir eslaylik. Hamma poyezga osilib kelganman degan ta'rifni ishlatishadi, lekin siz samolyotga osilib kelgan ekansiz. Men samolyotga o'tirgan. Lekin yana bitta qiziq ma'lumot eshitdik. Samolyotga oyoq kiyimingizni yechib chiqqaningiz rostmi? Shunaqa bo'lganmi? O'zingizdan eshitaylik, qanaqa bo'lgan? Chunki u paytda hali 18 yoshar qizman. Keyin samolyotga birinchi marta chiqishimiz edi. O'sha direktorimiz aytdilarki, mana bilet olib beramiz, samolyotda borasizlar. Bitta qo'yni, keyin oyoq kiyim, bitta sumka. Mana shu bilan do'konam bilan ana qildik. Mana bunaqa narsalar sop qo'yar ekan, bir chiroyli ekan. Va boshqalarga e'tibor bermabmanmi? Mana bu gilamchalarga o'xshagan narsalar tursa, deb menda oyoqim yetishdi. Yetishdim deb yetib ket. Kiribman deb. Keli stardessalar ana qilishdi. Yo, oyoq kiyimimizni kiyavering deyishgan deb. Saida opa, endi sizga bir imkon bersak, ham shaharlaringizni bir bugungi bayram bilan tabriklang. Avvalambor taklif qilganinglar uchun rahmat. Samarqand shahrida tug'ilib, o'sha yerda ish qilib, maktablarni bitirib, ota-onam, kindik qonim to'kilgan yurtim. Aziz samarqandliklar, sizlarni bayram bilan tabriklayman. Barcha o'sha yerda Samarqand shahrimizni, viloyatimizni gullatib yashnayotgan, mehr berayotgan butun dunyoga shunaqangi maqtab Samarqand desa bilaman deyishadi. Butun dunyo, butun chet el. Mana shu darajaga shunchalik viqor bilan Xudoga shukr, mehnat qilyapsizlar. Sizlarga katta rahmat. Bayram muborak bo'lsin. Sizlarni yaxshi ko'raman. Saida opa, bizning oshxonamizda hozir samarqandcha palovxon to'ri damlandi. Ha, u tayyor, lekin hamkasbimiz Bahodir bitta o'zi paqqos tushiryapti. Biz bormasak bo'lsa-da, birgalikda boraylik. Bizchi. Aziz tomoshabinlarimiz, Samarqand haqidagi o'ziga xos tarixiy ma'lumotlarni qabul qilib turishadi. Navbatni esa O'zbekiston xalq yozuvchisi, xalqaro Amir Temur xayriya jamoat fondi raisi Muhammad Ali Ahmedovga beramiz. Ular esa bizga eng qiziqarli va tarixiy ma'lumotlarni taqdim etadi. Assalomu alaykum. Aziz do'stlar, avvalo sizlarni Samarqand kuni bilan chin dildan tabriklayman. Samarqandda ko'p sarkardalarni oyog'i tekkan. Chunki ular shu Samarqandga kelish, Samarqandni olish va shunga egalik qilish haqida orzulari ko'p bo'lgan. Shuning uchun kim bo'lmasin, o'sha Iskandar Zulqaynlarindan tortib, undan keyin Chingizxondan tortib, ular Samarqandga juda boshqacha ko'z bilan qarab bu yerga qadam qo'yganlar. Iskandar Zulqaynlar ham Samarqand qiziga uylangan. Chunki Iskandar bu yerlarga kelgan vaqtda u hali uylanmagan yosh yigit edi. U masalan Rim, Yunon yoki boshqa ayollardan ko'ra bizning zaminimizning ayollarining nihoyatda jozibali, nihoyatda adobli, nihoyatda go'zal ekanligini ko'rdi va o'zi shu yerda bizni Raksana degan bir qizimizga uylandi. Hozir Samarqandga borsangiz, shunday kirishda cho'pon ota bor va Afrosiyob tepaligi deymiz hozir. U yerda muzey bor hozir. Afrosiyob muzeyi bor. Bu shahar ilgari mana shu tepalikda bo'lgan. Chingizxon bostirib kelgandan keyin bu tepalikdagi shahar vayron bo'lgan. Endi Samarqand
deganimizda albatta birinchi galda bu Sohibqiron Amir Temur nomi bilan bog'liq. Sohibqironni qarang, o'zlari Shahrisabzda shunday Xo'ja Ilg'or qishlog'ida tug'ilgan bo'lishlariga qaramay, davlat boshiga kelganlarida ko'pincha odatda har bir odamda ham bo'ladigan bir qarash borki, shu o'zimni joyim, o'zim tug'ilgan shahrim, tug'ilgan qishlog'im degan bir niyat bo'ladi. Lekin Amir Temurning buyukligi shundaki, u buyuk davlat arbobi edi. U buyuk davlat arbobi bo'lib dunyoni keng ko'rgan odam edi. Shuning uchun u katta davlat tuzishni niyat qildi. U davlat mana shu yerda bo'lish kerak. Lekin uning poytaxtichi, poytaxti albatta Samarqand bo'ladi. Shuning uchun Samarqandga kelib, birinchi kelgan paytlardan boshlab mana shu katta qurilish ishlarini bu kishi boshlab yubordilar. Mana hozir Toshkent ko'chasi deymiz, Samarqandga kiradigan Toshkent ko'chasi Registondan o'tib to'g'ri borsak, Amir Temurning haykaliga chiqib boramiz. Mana shu ko'cha Amir Temur tomonidan qurilgan ko'cha deb aytish mumkin. Endi Amir Temur Samarqandni shu darajaga aylantirdiki, uning orzusi, niyati shunaqa ediki, Samarqand yer yuzining poytaxti bo'lish kerak. Hozir Samarqand shundoqki, mening nazarimda go'yoki Amir Temur bobomiz o'sha o'z vaqtida dunyoni markaziga aylantiraman degan edilar va aylantirishgan edi o'sha paytda. Lekin bugungi kunda ana shu Amir Temur bobomizning orzulari xuddi mana muhtaram yurtboshimiz Shavkat Mirziyoyevning juda ko'p sa'y-harakatlari bilan shu darajaga kelayotganini ko'rib nihoyatda quvonaman. Bugun Samarqandga mana turizm yo'li bilan qanchadan qancha odamlar kelib ko'rishyapti. Odamlar dunyoda shu tug'ilibdiki, bir gapni anglash va tushunish darajasiga kelibdiki, shu niyat qiladi. Men Samarqandga boraman deydi. Azizlar, shunday shahar siz bilan bizning shahrimiz, bizning ona yurtimiz. Aziz teletomoshabinlar, eslatib o'tamiz, bugun 2023-yilning 18-oktyabr sanasi, Samarqand shahrida katta bayram, tantana, bugun Samarqand shahri kuni keng nishonlanmoqda. Biz esa ayni fursat studiyamizga, garchi Toshkent shahrida tavallud topgan bo'lsalarda, Samarqand shahriga mehrlari o'zgacha. Elimiz ardog'idagi san'atkor, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Ravshan Komilovni taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Dasturimizga xush ko'rdik. Bugun dastur avvalidan Samarqand shahri haqida so'z ochdik, chunki bugun Samarqand shahri kuni va chin ma'noda har bir sahifani bu shaharga bog'lashga harakat qilyapmiz. Va sizni ham bejiz taklif etmaganmiz. Samarqand ahli sizni juda ham yaxshi ko'rishadi va sizni ham mehringiz bo'lakcha ularga sizni. Men endi Samarqand shahrini viloyatini ikkinchi uyim desam yanishmayman. Bilasizlar, tematik qo'shiqlarimiz juda ham bisyor. Yetim bola tildan ona qo'shig'i, mavzuli qo'shiqlar. Mavzu bu hayotiy bor narsa, nolima nomli. Ayrim insonlar shu Samarqand viloyatiga xizmatga borganda bir uka xonimiz bo'lgan voqeani aytamanki, qisqa balonda aka, mani ikkita qizim bor, o'g'il farzandim yo'q. Lekin shu 12 yashar muchal yoshiga to'lganda qizimni ge to'y qilib bermoqchiman. Hamma oshnalarim, do'stlarim sunnat to'y qilyapti. Menga juda ham ta'sirchan ta'sirlanganman. Shunda shoirimiz Mirzo Karimga murojaat qilib 7 oy 8 oy davomida shu nolima nomli qo'shuvni so'zini mavzusini yaratib, qolaversa Qahramon Ashurov tomonlaridan shu klip suratga tushirganmiz. Ya'ni shuni aytishim kerak, Samarqand shahriga bog'langan holatda 1995-yili mani ko'ylagi jimjimador qarab-qarab qo'ydigan qo'shig'im Samarqand shahrida juda ham mashhur bo'lgan O'zbekiston Samarqand viloyatlariga borganda ayollar endi shum to'y jarayonida konsertda ko'ylagimda qilpillatib
Koynaki cümcemedar, koynaki cümcemedar dedi. Belgi berişer, belgi berişer dedi. Bu yüzden bir icatkar için katta bir baxt. Albatta. Ko'p gina qo'shiqlaringiz dunyoga kelishiga aynan mana shu zamin sababchi bo'lgan ekan de, demak. Nisbatan endi ko'p ayniqsa tematik qo'shiqlarimizdan to'y bola qo'shig'imizni Samarqand viloyati Urgut tumanida suratga tushirilgan. To'y payti. Jarayon haqiqiy to'y jarayonida suratga tushirilgan. Hattoki bir narsani men xursand bo'lamanki, Toshkent shahridanmi, qaysi Toshkent shahrida rus millati bir yosh kattaroq bir 60 yasharli onaxon opaxonimizni yavasiz nayo dedi. Siz hali to'y bola, vot eto nastoyashchi haqiqiy klip bu. Haqiqiy bu milliy klip mana shunaqa bo'ladi deb urf odatlarini Samarqandiy to'y hasham urf odatlarini klipdan ko'rsatilgan. Bola bola to'y bola, shirin bola, shub bola. Bola bola to'y bola, shirin bola, shub bola. Sarpolar yarashkanay, jajigina bek bola. Sarpolar yarashkanay, jajigina bek bola. Shu klipidagi o'ynagan to'y bola bilan bugungi kunda ham ko'rishib turasizmi? Kap-katta yigit bo'lib qolgandir. To'yga borasiz. Shunasmi? 30-40% desam men agar taxminan aytamanki, ota-onalari, tog'alari chiqsa-da, Ravshan aka sunnat to'yda kelgan edi, shu o'ylanish to'yda ham niyat qilgan biza. Qoyil. So'z bergansiz, mikrofonda gapirgansiz, xalq o'rtasida deb qo'yishadi. Yetkizganiga shukr. Endi hozir u o'ylangan bolalarni bolasini sunnat to'yga yuboradi. Qo'y, qo'y to'ylarga ulansin. Nevara sunnat. Endi hozir men va'da beraman ularga to'y jarayonida nasib etsa o'sha kunlarga chiqsin. Yaxshi niyat yarti mol deyishadi. Inson yaxshi niyat qilib havas qilib yashash kerak. Mikrofonda aytamanki, ota-onalar chiqib sunnat to'yi o'tganda, xudo xolasi o'ylanish to'yi deydimi? Adasini to'yiga kelganman. O'g'lini to'yiga kelgan. Sunnat to'yida aytayapman. Xudo xolasa, sen o'ylangan to'yingda men o'g'lim Farruh Komilov bilan kelib xizmatda bo'laydi bo'lsa, yaxshi niyat. Albatta. O'sha kunlarga yetkazsin. Hozir ham Samarqandga borib turasiz-a? Qayerlarni ziyorat qilasiz borganingizda? Endi ochig'ini haqiqat aytaman. Agar Samarqandni 10 kun, 20 kun qop ketsam ham zerikmayman. Albatta. Bejiz ikkinchi uyingiz emas ekanda? Yo, haqiqatan har tomonlama. Mehmon do'st, shahar ham nima deydi? Ziyorat qilasiz. Albatta. Bozoriga tushasiz. Ham tarixiy, ham zamonaviy. Ham Samarqand orqali qarshi perevali bor. Qarshiga o'tib ketaman. Kitob perevali bor. Juda ham bu vali Shveysariyaga tarifiyman. Tog'larga ko'tarilasiz. Buni inson o'zi ko'zi bilan ko'rish kerak edi. Xudo xolasa endi ko'p-ko'p tadbirkorlar chet el bizni yangi O'zbekistonimizga yangilik kirgizaman. Go'zal bir dunyo standartiga javob beradigan qanaqadir bir qurilishlar qilaman degan do'stlarimiz tadbirkorlarimiz maholardimki o'sha kitob perevalida ham bir qanaqadir bir mehmonxonalar, dam olish oromgohlari, qurilsa juda ham a'lo darajada bo'lardi inshaalloh. Samarqandga ko'p borasiz. Samarqand xalqi mehmondo'st, Samarqandning noni boshqacha, Samarqandning oshi boshqacha. Yana nimalar e'tiboringizni tortgan? Ochiqni aytishim kerak, bizni o'zbek xalqini urf odatlarini yo'qotmagan shaharlardan biri, ayniqsa Samarqand shahrining ichida to'y hashamlarga borganimizda u qaysi sohada ishlashdan qat'iy nazar to'yning egasi u chet elda qaysi bir rahbar bo'lishi mumkin, qizmi, ayolmi, erkakmi, kundalik hayoti boshqa, lekin to'y jarayonida milliy urf odatni yo'qotmasdan Samarqand shahrida, Buxoro shahrida, Toshkent shahrlarida ayollar alohida, erkaklar alohida joylashishadi. Chunki bu e'tibor bizni urf odatlarimizni, qadr-qimmatlarimizni davomchilar desam yanglishmayman. Keyin Samarqand, Buxoro shahrlarida ayollar ko'ylagini eng qimmatbaho matolari dunyo standartiga javob beradigan italyancha deysizmi, o'zimizniki deysizmi?
En zorları Samarkand Buxoroda bo'ladi. O'sha Samarkand qizlari baribir e'tiboringizda va ularga bo'lgan muhabbatingiz, mehringiz boshqacha ekanligi sezilib turadi. To'g'ri aytasiz. Samarkand qizlari degan qo'shiq. Aynan shuni so'ramoqchi. Nega aynan Samarkand qizlari boshqa viloyatning qizlariga atab kuylasangiz bo'lmaydimi? Yoki Samarkandli qizlarda boshqacha bir jihat bormi? Samarkandga ko'p xizmatlarga borgandan keyin har bir joyini urf-odatini, musiqa yo'nalishlarini çünkü Farsi, İran yönelişleri o yerde köproq eshitiladi. Çünkü şu yönelişte icat qilib şu Samarkand kızları efirdiga ham şu Samarkand kızları kiyimlerde, qolaversa Samarkand minorasını aldı da syomka qilib efirlarga uzatganmiza. Samarkandga mehrimiz baland. Mana shu mehrni Omonomo sahnasida ham taqdim etsangiz. Bilamiz, jo'shqin o'ynatadigan, raqsbob, erta tongdan teletomoshabinlarimizga ham uyg'oq kayfiyat taqdim etadigan qo'shiqda. Lekin faqat bu qo'shiqni ijro etishi mumkin, sizlar meni qo'llab-quvvatlab kelasiz. Mana bizda tayyor turibmiz. Ravshan Uchoqlon. Qani Ravshan aka sahnaga. Marhamat. Marhamat. Bir boqsa kulib kulib ko'zlari boshi qaro qalamlar bir-bir bosib qadamlar boshi qaro qalamlar bir-bir bosib qadamlar qaddi qomatini ko'rib o'zdan ketmang odamlar Samarqand qizlari shirin-shirin so'zlari shaydoq etar bir boqsa kulib kulib ko'zlari Samarqand qizlari shirin-shirin so'zlari shaydoq etar bir boqsa kulib kulib ko'zlari Yaşay!
Roshan aka, tashrif uchun kattakon rahmat sizga. Ajoyib tarona va bu tarona ham bugungi Samarqand shahri kuni uchun siz tomonidan sovg'a desak, menimcha yaxshi bo'ladi, to'g'rimi? Yurtboshimiz ta'riflar bilan aytganda, Samarqand eli tarixning har qanday sinovli vaziyatlaridan o'zining martligi va matonati bilan o'tib kelayotgan mardonavor xalqdir. Aslida bizning yurtimizga mana shunday go'zal bayramlar yarashadi. Insonlari chiroyli, mart, jasur, matonatli xalq. Har kunimiz bayram bo'lsin. Azizlar, biz mana shunday bayramona kayfiyatda dasturimizga yakun yasaymiz. Yana omonlikda, omon-omon tonglarda ko'rishguncha, omon bo'ling.